Assalomu alaykum parvozlar, ro'zayu Ramazon oyini ro'zalarni tutyapsizlarmi? Bugun 18 mart 2025 yil. Bog'shamolda klubdamiz. Qizil toshlar, yana ikror, yana ikror. Qizil toshlar. Narxlari Narxi 800 dollar. Jup 800 dollar, xo'p. 800 dollar mana moda. Xo'p. Modani o'zi, 1,5 million tushundim. juvona. Bularchi? Bular juvonalar 1,5 million. Xo'p. 300 dollar tushundim. Buchi oq moda nechi pul? Hozir olindi aka bu. Oldingmi? Ular. Bular bular 200 dollar. Moda 300 dollar. Nechi pulga olding modani? 100 dollar. 100 dollar. Telefon nomering bor a? Ha, 97 044 Bu chilla. 39. Shunda Sendan. Ha. Ona 2 million moda. Xo'p, Moda ham 2 million. xo'p, Moda 1,5 million. xo'p. Bu ham 1,5 million. O mahalla moda 2 million. Xo'p, gap yo'q. Bu YouTube'ga olmaymiz. TikTok'ga olamiz. Buni egalari kim? Avaz. Avaz yo'q o'zi. Chinnilar nechi pul? Bo'ladigan. 100 dollardan hammasi bor. Hammasi 100 dollardan, ha, donasi. Ha, donasi. Kami ham bor. Ozma-oz o'tib beraman. Ha, qiziqadiganlar. Telefon nomer. 91 603 99 94. YouTube'ga olmaymiz parvozlar, faqat TikTok'ga olamiz. Bog'shamolda klubdamiz. Bir qator chiroyli kaptarga to'xtaymiz. Chiroyli kaptar ham zot kaptar gibridlashib ketdi, dabdala bo'lib ketdi kaptarlarimiz. Parvozlar 21 mart kuni Navro'z bayrami kuni mana shu yerda Bog'shamolda, shu yerda klubda qanaqa bo'ladi? Vist ko'rgazma bo'ladi. Kaptarlaringlar bo'lsa, olib chiqinglar, oldi sotdilar bo'ladi. Kaptar kerak bo'lsa chiqinglar. Oldi sotdilar bo'ladi. Mana sochlarni ham yangi urug'larni chiqarishyapti. Sendan? Telefon nomer ololmayapmiz o'rtoqlar. Telefon nomer chinnilar, oq chinnilar. Sendanmi bular? Narxlarini ayt Sherali. Ha, aytavur, общий, manaqadan, anaqadan. Mana shu ikki ochib 3 million deyapti. Xo'p. Yana. Bolalar bor. Xo'p, narxlar. Bunlar bilan 10 moda jup. Xo'p. Bu ham jupi 2 millionga berib yuboraman. Kami bor hammasini. Tepadagi ham sendanmi? Tepadagilar ham? Iqbol akamdan. Iqbol akadan. Oqlar meniki. Yo'q, meni mashinam nariyoqda. Telefon nomeringni ber. 99lik. Xo'p. 430 85 55. Bozoringni bersin. Bir qator shunday bu bular kimdan? Bular ham mendan. Narxlarini ayt oxirlar. Mana shu ikki ochib 3 million deyapti. Xo'p, Ikki ochib ham 3 million. xo'p. Qolgani 1 million. Mana qiziqadiganlar mana mana modani moda moda chiroyli moda ekan. Mana shu moda ham o'ta kuchli moda. Ha. Bu ham boshqa. Telefon nomeringni oldik a? Oqlar, mana bitta oqlar bor ekan. Mana ro'parada turibdi. E, qani yo'qolib qolibdi. Hozir mana bitta oqlar ko'rdim, ha, mana yoqqa o'tib olibdi. Bunda ham. Bu nechi pul bu? 1 million deb. Telefon nomer kami bor a? Bu ham mana shu 90lik 149 57 92. Bog'lar hamma hali qatma ulug'larimiz, eski urug'ni qatmalari, qatma oddiylashib ketgan eski urug'. Arzon, uchadi deyapti. Uchmazor. Uchmazor. Eski urug'ni oddiylashib ketgani. Shuni men bir tushuntirib qo'yaman parvozlarga. Hali eski urug' deyishsa hammasi prostoy kaptar deb o'ylashar ekan. Eng tozasi ana shu urug'larimiz bo'ladi. Hozirgiga qaraganda aynigan bo'lmaydi. Parvozlar salomat bo'linglar, charchamanglar. Hamisha omad.